Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Tezkor va ishonchli va eng so'nggi yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun video yoqsa bir dona like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Abituriyentlar va ularning ota-onalari diqqatiga. Joriy yilda maktabni tamomlab oliy ta'lim muassasalariga hujjat topshirishni rejalashtirgan 16 yoshga to'lgan maktab bitiruvchilari o'z vaqtida fuqarolik pasporti ya'ni ID karta olishlari shart. Ma'lumotga ko'ra, ayni paytda 16 yoshga to'lgan 122 000 dan ortiq bitiruvchilar ID karta olmagan. O'tumlarga abituriyentlarning hujjatlari Davlat test markazining dtm.uz sayti orqali onlayn qabul qilinadi. Onlayn hujjat topshirishda abituriyentlar yoki biometrik pasport yoki ID karta ma'lumotlarini kiritish talab etiladi. Shu bois 16 yoshga to'lgan o'quv yili oxiriga qadar to'ladigan bitiruvchilar o'z vaqtida yana ham aniqrog'i o'tumga qabul jarayonlari boshlangunga qadar ID karta olish harakatida. Hozir biometrik pasport bermayapti, faqat ID karta beriladi. Ertaga hujjat topshirish boshlanganda navbatlar ko'payib ketib qiynalib qolmang. Sizlarga bergan ma'lumotimiz yoqgan bo'lsa, albatta videoga bir dona like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.